Xolajon, hayit bilan obunachilarni tabriklamaysizmi? Rahmat, Chirchiq xalqi, baraka topinglar. Ha. Rahmat, Yo'ldijon, rahmat, baraka top. Qayerga bo'lsang ham joning omon bo'lsin, balam. San boringga shukur qilaman. Mendan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Chirchiq xalqi, savdolaringga omad tilayman. Surxondaryo xalqi, omad tilayman. Aka, uni izini kavlab topgin, Hasan aka, mandan xafa bo'lma. Man uzoq joyga yashab turibman. Kelishga hech urinib o'tirma. O'zim boraman, aka, hammasini tushuntirib beraman. Yana bitta gap, jo'rani izlab topingizlar, hayot bo'lsa, tirik bo'lsa, nima sababdan Jublinga kelib uchrashib, ikkita ayol bilan buni nobud qilgan. Man undan pushaymon emasman. Man to'satdan beri kelib qolganimga Rashidda, Rashidani uyiga borib, Rashida qanday bir yaxshi pulni, Qozog'iston tangasi, nima uchun bu tomorqani olib, manga, mani yoqdan baqa surgun qildi. Shuni hallab bering, Hasan aka, iltimos qilaman. Ayb mendan emas. Har kuni man bezataman. Yurak kasaliga duchor bo'lganman. Nima sababdan? Bu yerga shunday rost gapni ko'tarib yuribman. Har kuni алкаша kiryapti hovlimga, devorni orqasidan, darvozani orqasidan. Man kuchi qiyin, kuchi sirasi bildiradi. Aka, iltimos qilaman. Shada yo menga uy topib berasan, Hasan aka, yo mana shu yerdan mani onamni olib ketasan. Iltimos qilaman. Man bu yerga Ko'zingiz yoshlanyapti. Давление, давление bo'lib qolganman. O'ylab Давление si bormi? Ha. Ha.